Tadam! Новинка, o'rtoqlar, hozirgi katalogimizda emas, keyingi katalogimizda chiqishni boshlaydi bu новинка larimiz. Bizda esa VIP statusi bo'lganligi uchun 100 ball doimiy yopadiganlarga, demak, bir hafta oldin, 2 hafta oldin deylik, chunki katalogimiz ikkinchi haftasi, 2 hafta oldin bu mahsulotlarni xarid qilish imkoniyati beriladi. Kompaniyamiz judayam zo'r shu tomonlama, chunki biz mahsulotlarni birinchi bo'lib ko'ramiz, foydalanamiz. Retinol, o'rtoqlar, yuzingizda, ko'zingizni tagida qora ishlar bo'ladigan bo'lsa, yuzingizda so'lg'inlik bormi, yuzingizda ajinlaringiz bormi, sizga lifting effekt kerakmi, marhamat qiling, retinol seriyamizni xarid qiling. Гель для умывания si, тоники, дневной, ночной kremlari chiqyapti hozir. Так, yuz yuvadigan gelini buyurtma qilmadim, chunki skladda уже tugabdi, chunki retinolni hamma kutayotgandi va kunduzgi, kechki kremlari hamda yuz uchun maxsus toneri наличие da, o'rtoqlar, bemalol.